ko'rsatadigan so'rovlarga binoan qanday qilib xonagiydan pul chiqarish mumkin, realniy to'laydimi, to'lamaydimi, hozir men sizlarga ko'rsataman do'stlar. Lekin shaxsan o'zim bu prilojenedan bir necha bor chiqarganman va hozir ham sizlarga pulni chiqarish yo'lini ko'rsataman do'stlar. Do'stlar, buni chiqarish uchun Jump Task Wallet, ya'ni mana shunaqa tokenga chiqarib o'tkazamiz. Do'stlar, qanaqa qilib o'tkazamiz? Zaprosить выплатаga bosamiz. Minimalka $20 bo'lgandan keyin mana Jump Task yoki kimdadir PayPal bo'lsa, PayPal kashligini qo'shsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam Jump Task Wallet продолжить. Mana bu joyga do'stlar Jump Walletni adresini olamiz. Do'stlar, mana Tourist Wallet degan nima bor? Kashlok, shunda mana Jump, ya'ni mana bu joyda mana Jump. Shuni adresini copyright qilib qo'yib joyga вставить qilamiz. Получить copyright. Запросить выплату. Jump'ga bosamiz, продолжить. Mana bu joyga вставить qilamiz. Hozir bizga SMS kelish kerak. Mana do'stlar, bizni nimamizga, Gmail akkauntimizga mana hozirda xonagiyni mana tasdiqlash uchun kod kelgan va shuni kirgizamiz. 96 70 19. Yangitdan jo'natganmiz, hozir yangitdan teramiz hozir. Mana do'stlar, vыводimiz успешно, ya'ni pulimiz hisobimizda yechildi. Endi hozir bir kunda, ya'ni 24 soat ichida pul hisobimizga kelib tushgan bo'lishi kerak. Mana hozir ko'ramiz. Tourist Walletga kirib ko'ramiz. Biz adresni to'g'ri kirgizdik. Nazar tugmasini bosamiz va mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, hech qancha vaqt o'tmasdan bizning hisobimizga kelib tushdi va ozmuncha komissiyasi bor ekan. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, haqiqatan ham to'laydigan prilojenie, bu laxatron emas. Ko'rib turganingizdek, mana kelib tushdi, mana hisobimda yechildi, mana 999 bo'lib tushdi. Nебольшой komissiya, ozmuncha komissiyasi bor ekan, buni hech qisi yo'q do'stlar. Zato ko'rib turganingizdek, bu prilojenie haqiqatan ham to'lar ekan.